firibgarlik pora olish pora berish og'ir jinoyat hisoblanishini barchamiz yaxshi bilamiz lekin bila turib bunday jinoyatlarga qo'l urayotganlar afsuski oramizda uchrab turibdi to'g'ri aytasiz ming afsus surxondaryoda firibgarlar yer oldi sotdisi bilan bog'liq hujjatlarni tayyorlab berish evaziga 70 million so'm ayrimlari esa 100 million so'm so'rayotgan bo'lsa yana bir fuqaro qamoqdan chiqarib berish evaziga 70 ming aqsh dollari talab qildi 2021 yilning 9 iyul kuni huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari bilan hamkorlikda olib borilgan tezkor tadbir natijasida surxondaryo viloyati sho'rchi tumanida yashovchi muqaddam sudlangan 1989 yilda tug'ilgan fuqaro tanishi surxondaryo viloyati termiz tumanida yashovchi 1983 yilda tug'ilgan fuqarodan sodir etgan jinoyati uchun 19 yilga ozodlikdan mahrum qilinib 10 yildan buyon qashqadaryo viloyati koson tumanidagi 10 sonli jazoni ijro skoloniyasida muddat o'tayotgan mahkumni ozodlikka chiqarib berish evaziga yetmish ming aqsh dollarini so'ragan so'zlari yanada ishonarli chiqishi uchun ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamentida yaqin tanishi ishlashini aytgan tezkor tadbirda e ismli fuqaro kelishilgan pullardan yigirma besh ming aqsh dollarini toshkent shahri hududida olayotgan vaqtda qo'lga olindi internetga kirdim ko'rdim ko'rganimdan e, keyin keyin aytdim bor dedim shu orqali hal qilib berlman dedim kechirim so'rayman ei bunday qilmayman hamma bilish kerak to'g'ri yo'lda yursa tinchgina farzandlarini oldida ota onasini oldida mazkur holat yuzasidan toshkent shahar uchtepa tuman prokuraturasi tomonidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz oltmish sakkizinchi moddasi to'rtinchi qismi va ikki yuz o'n birinchi moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib fuqaro jinoyat protsessual kodeksining ikki yuz yigirma to'rtinchi moddasi tartibida qo'lga olingan ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti barcha fuqarolarimizdan ogoh bo'lishlarini o'zlari bilib bilmasdan jinoyat ko'chasiga kirib qolmasliklarini so'raydi zero bu yurtda qonun ustuvor jazo esa muqarrardir